Sovet davrida oddiy traktorchiyam deputat bo'lgan ekan. Surishtirganim yo'q. Endi ular ham surishtirmagan bo'ladimi? Qaysidir joyga shog'ol tashadik. Lekin siz ishonasizmi? Mana shu saylovdan keyin qandaydir o'zgarish bo'lishiga. Balki 10 yildan keyin, balki 20 yildan keyin qo'rqmay gapirishim mumkin. Aytganimdek, o'zi kichkina do'kon muammosi butun dunyoya. Shu bugun mazza qilib yashaylik. No comment. Ha, no comment. No comment. O'zbekistonda saylovlar juda boshqacha o'tyapti ekan. O'zi saylovlar bo'lishi e'lon qilinganda yo'q bir qizg'in jarayon boshlangandi va o'sha siz jarayonga siz ham qo'shilgandingiz. Ya'ni xalq nomidan deputat bo'laman, Oliy Majlisga saylanaman deb niyat bildirgandingiz. Nima bo'ldi shu ishlarga? Sizni ko'rmayapmiz nomzodlar ro'yxatida. Nimaga bunday bo'ldi? Xudo xolasa endi keyingi safar bo'lar. Endi bu safarga o'sha maqola ham qilgan edik eslasangiz, chiroyli qilib BBC O'zbekda chiqargan edik, o'zim fikrlarimni bildirganim saylovda shu xalqni nomidan o'sha deputatlikka saylansam katta va'da ham berganim yo'q edi eslasangiz. O'zimda xohish istak bor ediki shu xalqni ozgina bo'lsa ham shu eng quyi pog'onadan chiqqanim sabab shu muammolarini yetkazish bo'lgan edi. Maqsadimiz ulkan edi, endi xudo xohlasa bunisida bo'lsa narigisida. Endi katta va'da bermadingiz, to'g'ri mahalliy xalq uchun muhim bo'lgan va'dalarni berganingiz. Muhim bo'lsa qanday va'dalar edi bu? Endi bu narsani juda ham ko'p aytganman, ya'ni qaytaraveraman, ijtimoiy tarmoqlarda ham yozganim shu xalqimizga birinchi o'rinda shu balandparvoz gaplar emas. Birinchi o'rinda yana aytaman, tabiiy gaz, elektr energiya, ichimlik suvi, sifatli ta'lim, bog'cha, ayniqsa qishloqlardagi bog'chalarga. O'zimni qizim ham masalan bitta bog'chaga boradi, eskiroq, shunaqa ta'mir talab maktablar bor, bog'chalar, mana shularni bog'chalar yetishmaydi ham degandingiz. Yetishmaydi, albatta yetishmaydi. Mana kecha yana qaror chiqibdi, bog'chalarga 1 yoshdan berishga qaror chiqibdi. Oldin 3 yoshdanmiki shunaqa edi, yaxshi bo'libdi. Mana shunaqa muammolarni xalq qiynayotgan oddiy sodda bugundi muammosini hal qilish uchun chiqarganini katta-katta va'dalardan pastroq bo'lsa ham, lekin muhim bir qiladigan zarur bo'lgan ishlar edi. Endi siz ana o'sha yerda Rishtondagi boshqa tasdiqlangan nomzodlar mana shunday va'dalarni beryaptimi? Aynan gaz, svet yoki issiqlikni yetkazib berish bor. Endi men o'zim gapni to'g'risi bularni Rishtonda o'zidan nomzod Oliy Majlisga nomzodini qo'yganlar bilan ko'proq tanishmadim. Endi ko'rdim, afishalarini ko'rdim, qayerda o'qigani, nima qilgan. O'qituvchi, ikkitasi o'qituvchi, bittasi bog'cha boshlang'ich ta'limdan chiqqan. Shu nimalar endi va'dalarini bilganim yo'q, o'qiganim yo'q. Nima biz uchrashuvlarga borganim yo'q, lekin eshitdim. Bittasi aytibdi, shu hozirgi o'sha elektr energiya, tabiiy gazni qilamiz debdi. Bittasi aytibdi, katta va'da bera olmayman. Qo'limdan kelganicha yordam beraman degan gaplari nima qilibdi, lekin men o'zim saylov oldi bir debatlarga borganim yo'q, uchrashuvlarga. Agar masalan aytaylik, Oliy Majlisga siz deputat bo'lganingizda mana shunday muammolarni qanday yechgan bo'lardingiz? O'zingiz tasavvur qilasizmi jarayonni? Albatta tasavvur qilaman. Bu xalqni kerak bo'lsa bu muammolarni xalqni o'zi hal qilishi mumkin aslida. Faqat o'sha xalqni ko'ngliga topish kerak. Ularga ustiga borib buyruq berish kerak emas, o'sha aravani birga yelkasida tortsa o'sha xalq bilan, kerak bo'lsa o'zlari hal qiladi. Hali qishloqlarda hozir ham masalan hali podstansiya deydi, yonib ketsa mahallani o'zi pul to'plab bir pasta qilib qo'yadi. Mana shunday qilib o'zlariga bir ahillik qilib turib o'zlarini hali o'zlarini oshini o'zlariga yedirsa bo'ladigan darajada bo'ladi. Lekin gazni-chi, masalan, issiqlikni-chi? Gaz masalasi bu o'ta og'ir masala, endi to'g'ri gazni o'rniga ko'proq mana shu ko'mir, gaz balonni tarqatishni men o'zim xohlardim. Shu gaz tarqatishni xususiy sektorga berilsa juda yaxshi bo'lardi. Ayniqsa gaz balonni masalan o'zi qishloqlarga 3 oy, 2 oyda keladi. Bitta telefon qilsa masalan bir xususiy sektorga 30 ming emas, bir 40 ming bo'lsa bitta telefon qilsa, o'sha gaz balonni olib kelib bersa, bir pasta almashtirib ketadi, ish yuradi. Aytmoqchimanki, ko'mir bilan ham gaz balon bilan ham uyni isitsa bo'ladigan darajada. Tabiiy gaz endi katta shartnomalar bor ekan.
من خبرم بار بو شرط نامه لرده این بزال میده دیم لیکن من قیتتن کورش طرف داره بولردم این ده قیت کورشتن دیپوتات صفت ده بون ارسانه مثلا لوبی صفت ده سیز پارلمنت کوتاریشیز ممکن بولرده البته مثلا شون تکلیف بلند چخسنگیز شون قیت کورف چخیه لیکده بناقه تکلیف لر کو چه ای گیده مثلا شو طبیعی گز دیم مثلا شو ایده خلق دیچه قمت را کری بسید اکسپورت نرخ دیم سات واسه بولد بلکی شو او شاید کنم دی رقابت چه اوزمز گزشلر گی خصوصی سکتر گی بیرسه کلده اوزگه منتش کلیب تروبه لرده قویده او چه چیگی نو قویده سیز آلدن دن طول آقو گزی پلونو بیرسیز شلطه ارس حاضرم مثلا بر قشکه ارتا خسابت تا آیلا 500 دلار گی چه رسخات کلده چکم کلده وشان پلون دولت میزگه چیه؟ یخشی؟ تروبه قلده خفلی، پیچکه قویده و خفلی اون نه خصوص سکتر تدبرکار کلده یوزی گز منتش که بیرده وشی گریل کلده نیم قویده اس گز نه اولچی ده اپارات لده نیم قویده پلون آلده که ده اس گز بیر پلون بیره سیلا توره است اگر پلو تو گرنه که افتا میتیست که اوچو چی خصاب لگی چو شده یعنی بارو طوله بشه لوره است خصوص سکتر گه بیریش طرف داره من نه فقط گاز ده الکتر انرژی دیم اینده بنا سیز دیپوتات لیک که نامزاد ایز کویش تشبوس بلن اوزینگیز چکن بسیز یا کم در سیز گه اید کم بده یا من اوزم فکرم اینده ما دیده حالا اوز بیلرد مقاله بارو بر باشکه بر اولم دیگنده الله که توکل کپ کگم من بنا ارسان اوزم فکرم to'g'ri qo'llab quvvatlashlar bo'lgan ijtimoiy tarmoqlarda ham qo'ysang bo'ladi arziydi harakating bor degan chaqiriqlar bo'lgan lekin ana tasdiqlanmadi endi xudo xohlasa keyingisida yana qatnashamiz degan niyat u liberal demokratlar partiyasidan qo'yudingiz nomzodingizni u uzli debni o'zi sizga bog'lanib bizdan qo'ygan nomzodingni deb aytganmi yo yo sizni tanlovingiz man a'zo bo'lgan edim 18 yoshga kirgan har bir fuqaro saylanishga haqqi bor konstitutsiyada yozilgan qomusimizda man o'zimni nomzodimni o'zim ariza qilib topshirganman ular xush qarshi olishgan bu narsani ha qabul qilgan arizamni olgan hujjatlarimni olgan anketa to'ldirganmiz endi nima deyishyapti nimaga o'tmadi nomzodingiz to'g'risi javob bo'lgani yo'q menga hech qanday javob bo'lgani yo'q balki hazillashdi deb o'ylashdimi bilmadim lekin javob bo'lgani yo'q siz surishtirdingizmi ha surishtirdim lekin javob uni kim hal qilar ekan toshkentdan uni partiyani shu markaziy idorasi markaziy kengashdan o'zi tasdiqlashar ekan endi man nima deydi haligi xalqni oldida xizmatlarim hali kamdir yaxshi tanilmagandirman balki nima deydi mandanda yaxshi xizmati tekkan deputatni nomzodini bo'lajak deputat nomzodini qo'ygandi xursand bo'laman bunaqa xalqni nimasini dardini ko'tarib chiqadigan deputat bo'lishini lekin to'g'risi man nimalarini ko'rdim afishalarida ko'rdim bor orasida bor bitta ikkita bor qani ko'ramiz xalq kimni tanlaydi endi ko'ramiz bu yana 5 yillik sinov bo'ladida ularga sizni har qalay xalq ancha tanib qolgan boshqa nomzodlarga qaraganda ancha nomingiz chiqqan edi o'shaning uchun o'tmaganingiz g'alatiroqda to'g'rimi yo'q endi man ham kutmagan man asli man o'tmasligimni oldindan bilganman endi nima deydi birinchidan o'sha eslasangiz intervyumizda aytganim oliy ta'lim diplomim yo'q bir nimam yo'q shu xalqni ichida tanilgan odamman xolos endi bu sovet davrida oddiy traktorchi ham deputat bo'lgan ekan deb eshitganman u endi hozir sovet davri emasu endi sovet davri bo'lmasa ham deputat bo'lish uchun oliy ma'lumotli bo'lish kerak degan hech qanday talab yo'q u talab yo'q deputat bu xalq vakili demak xalq orasidan chiqqan odam bo'lishi kerak to'g'rimi xalqni dardini chiqarish kerak o'sha xalqni dardiga mos qonunlarni chiqarish kerak og'irini yengil qilish kerak o'sha bugundagi muammolarni hal qiladigan qarorlarni chiqarish kerak kecha ijtimoiy tarmoqda ham yozdim 20 yillik 30 yillik qarorlar emas bugungi muammolarni hal qiladigan qarorlar ham qisman bo'lsa juda chiroyli bo'ladi sizga qanday ta'sir qildi bu sizga hech qanday javob bo'lmagani nomzodingiz bo'yicha o'tmagani endi man aytyapman bilgan edimda bu narsa o'tmasligini bir sezgan edim balki
balki o'tishim ham mumkin edi. To'g'risi men bundan bexabarman. Bir narsa deya olmayman. No comment. Ha, no comment. Ha? No comment. Endi baribir ehtiroslaringiz biz uchun muhim. Menimcha ko'p tomosha qilayotganlar ham qiziqadi, chunki siz har doim hajv bilan, hamma narsaga hangoma bilan ko'tarinki ruh bilan yondashasiz. Satira bilan yondashasiz. Satira hajv bilan. Endi bizni mana yo'nalishim shunaqa, shu tanqidiy muammolarni, shu xalq qiynayotgan odamlarni qiynayotgan bugungi muammolarini hazil yo'nalishi bilan chiqarib berish. Bu eskidan shunaqa, mana Facebookga 7 yildan oshdik, a'zo bo'lganimga har kuni shunaqa hazil huzurlar bilan chiqib turaman, chiqishlar qilaman. Uni orasida hazilini hisoblamasak chuqur o'yga to'ldiradigan muammolar bor, yetarlicha bor. Tushungan tushunadi. Demak, buni yetkazib berish usulingiz boshqacha shuna. Usul shunaqada, usul shunday. Endi haqiqatdan jurnalist sifatida ham menga ham qiziq bo'lgan bo'lardi, agar hajivchi bloger parlamentga a'zo bo'lsa, parlamentni ichidagi hayotdan ham qandaydir hajviyalar aralash ichki hikoyalarni eshitib tursak zo'r bo'lardi, lekin chunki mana hajivchilar ham, mana Zelenskiy prezident bo'ldi Ukrainada, undan oldin Italiyada hajivchi tuzgan partiya 5 yulduz degan partiya yutib chiqdi. Demak, butun dunyoda mana Trampni ham hajivchi desa bo'ladi, to'g'ri? Albatta. Endi mening maqsadim faqat Oliy Majlisga qo'yish emas, tumanga qo'yilsa ham bo'lardi yoki viloyatga. Men tumandan boshlashni xohlardim. Siyosatga ilk qadamlarda tumandan bo'lsa yaxshi bo'lardi. Hech bo'lmasa tumanga qo'yiladi deb so'ramadingizmi? Yo'q, bunisini so'raganim shu. Tumanga qo'yganida ham shu tumandagi bor narsalarni olib chiqilib, u olib chiqyapmiz ham, siz ham olib chiqyapmiz, ijtimoiy tarmoqlarda ko'p muammolarni yoritdik. Mana shu muammolar hal qilishga bir odamlarga nima deyarli o'zingizni mehnatingizni ko'rsatishingiz kerak, vakolatingiz bo'lishi kerak. Uning uchun vakolatingiz bo'lishi kerak, lekin uning uchun bir vakolat bo'lishi kerak. Vakolatsiz ham ozmi ko'pmi mehnat qildik, shu blogerlar do'stlarim yordamida xabaringiz bor, o'zingizni ham qaysidir joyga shog'ol tashadik, qaysi bir sharoit qiynalganga qishda pechka berdik. Ko'p ko'p hisobi yo'q ishlar bo'lib ketdi. Xudo xolisa shu ishlarni davom ettiraveramiz. Siyosiy partiya tuzish niyatingizda bormi? Yo, endi bu hali juda yoshlik qilaman bu narsaga. Siyosiy partiya tuzish, bir partiyalarga boshliq bo'lish bu. Nimaga? Masalan, mana 5 ta partiya siz olmas ekan, o'zingiz partiya tuzib, menimcha yarim O'zbekiston hali biz Amerika darajasiga yetib borganimiz yo'q. A'zo bo'ladiganlar ko'p bo'ladi. Yo'q, Amerika darajasiga yetib borganimiz emas. Lekin qiyin savol bu savol, og'ir savol bu. Hozirgi vaziyatda, hozirgi nimada javob berish qiyin. Balki 10 yildan keyin, balki 20 yildan keyin qo'rqmay gapirishim mumkindir. Qo'rqmay bir ungacha miya bir aqlimiz yana ham bir kengayib, bir tafakkurimiz kengayib, bir shu odamlarni boshqaradigan darajaga yetgandan keyin bo'lish mumkin. Hech qachon yo'q demadi-yu. Lekin allaqachon siz mana siyosiy doiralarga qo'shilgansiz, yaqinda Amerika elchisining maxsus o'zi uyida bo'lgan tadbirda qatnashdingiz, undan keyin mana Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkilotini kuzatuvchisi kelgan ekan, atayin sizni oldingizga borib suhbatlashibdi. Demak, xalqaro siyosiy sahnada allaqachon ko'zga ko'rindingiz. Sekin-sekin chiqyapmiz hali. Musulmonchilik asta-sekin degani sekin-sekin chiqilyapti. Men o'zimni fikrimni so'raydi. O'zimni fikrimni juda ham qo'rqmayman, ozgina nima qilib qo'rqmay bayon qila olaman. Hozirchaga muammo chiqqani yo'q, hech qanaqa bemalol aytyapman. Endi men uchun yana bitta qiziq narsa bu sizning kutubxonangiz. Kutubxonangizda bu o'zi kichkina joy muammosi, butun dunyo muammosi katta bo'ldi, lekin menimcha hozir yaxshi bir bosqichda, to'g'rimi? Yaxshi, yaxshi. Quryapsiz endi yangisini. Yangi yilda xudo xolasa bayramga to'g'irlamaylik. Kechagina yozgan edim, bir bino qurilsa, bizda shunaqa odat borki, sovet davridan qolib ketgan bir nima deydi, an'ana borki, bir bayramga to'g'irlab ertadan kechgacha u hali tezroq bitsinga nima qilamiz, ertaga bu chuvog'i to'kilib ketadimi yo mustaqillikgacha yo yangi yilgacha, shu bir bayramga bitishga, bunaqa emas, yangi yildan keyin deb qo'yaveramiz, xudo xohlasa. Endi rizqi nasib bitay deb qoldimi? Bitay deb qoldi. O'sha yordam berganlarga men juda xursand bo'laman.
tadbirkor akalarimiz yordam berishdi, oddiy o'zimizni bloger do'stlarimiz yordam berishdi. Shu eski kutubxonani akvasini sotdik. Aytganimdek, o'zi kichkina do'kon, muammosi butun dunyo. Yaxshi bo'ldi. Mana kitoblarimiz ham ko'paygan, 4000 tadan oshib. O'zi 2 xona uyim bor, bir xonasida to'la kitob turibdi. Bu keyingi uy hali aytganimdek bitta uyda bir tanqidiy eslasangiz pos yozgan edim. Bitta uy ham hammom, ham darsxona, ham oshxona. Xuddi o'shanaqadek, xuddi o'sha hayotda yashayapman. Kutubxona ham bo'lib qoldi. Ha, kutubxona ham bo'lib qoldi. Undan keyin uni nimasiga qizim kichkina 5 yashar qizim u ham uyimizga kutubxona ochib olgan. Allohida o'ziniki u. Unga ham xayriya qilishyapti kitoblar. Yo'q, xayriya emas. O'zimni kitobimdan olib endi o'zimga kitob beryapti. Meni o'qityapti. Yaxshi, sizning yo'lingizdan boribdi-da. Endi shu muammolarni yozib muammo bo'lib qoldi. Mana kechagina Yunusobodda bo'lgan voqealar, metrodagi bo'lgan voqealar shuni men iltimos qilib qolardim. Hozir o'qidim-ku, endi yana ham aytaman, bosh prokuratura nazoratga olsa, jabrlanganlarga, vafot etganlarga moddiy, ma'naviy yordamni ko'proqroq bersa, endi 100 million berishyaptikan, balki kimgadir oz tuyular, kimgadir ko'p tuyular, men shaxsan men uchun oz tuyulyapti, ko'proqroq pul berib o'sha quriyotgan rahbarlar, o'sha oilalarga borib o'zi borib, shaxsan o'zi borib ta'ziya izhor qilib kelsa, ozgina bo'lsa ham o'sha farzandini yo'qotgan ota-onalarga ozgina bo'lsa ham dalda bo'ladi. O'sha rahbar bilan xalqni orasidagi masofa, uzoqlashib ketgan masofa yana yaqinlashadi. Ana shuni istab qolardim. O'sha vafot etganlarni oilasiga ta'ziyamni izhor qilib bo'laman. Joylar jannatda bo'lsin. Qarang, shu yerda ham boya ham buni eslatdingiz. O'zingiz emas, shu fojiada halok bo'lgan insonlarni o'ylayapsiz. Bunday fojialar nafaqat Toshkentda, qishloqlarda ham bo'layapti. Bo'lgan ham buncha bu darajada hali shov-shuv bo'lmagan, masalan, qishloqlarda is gazidan vafot etganlar qancha bo'ldi? Qancha bo'ldi? Endi unga kompensatsiya berildimi u vafot etganiga bilmadim-ku, lekin ular ham shunga munosib edi. O'sha qiynalgan, ilojsizlikdan biri yasama qul bola shlaynlar ulagan, gazlar ulagan, ilojsiz mana ikkita qizcha ham vafot etgan edi bizni o'zimizda is gazidan. Bunaqa muammolarni yoritish kerak, ochish kerak, mana shu muammolarni bartaraf qilish kerak. Eng muhimi o'sha prezidentni ham endi prezidentimiz aytganidek xalqni rozi qilish kerak. Xalq bugunidan rozi qilsin, mazza qilib yashasin. Kecha aytdim, kecha yozdim men ijtimoiy tarmoqda. Shu bugun mazza qilib yashaylik, ertaga nima bo'ladi xudo biladi. Bugun mazza qilib issiq uyda yashasak, yorug' uyda yashasak, ovqatimizni bola chaqamiz bilan yorug' issiq uyda yesak, shuni o'zi yetarli. Ertasi xudo biladi. Xudo poshsho deydi. Endi mana hozir men bugun Markaziy saylov komissiyasini kotibiyati rahbari bilan intervyu qildim. Juda ham bir ko'tarinki ruhda xalqni siyosiy ongga oshyapti deydi, nomzodlarni ham zo'rini qo'yapmiz. Lekin siz ishonasizmi mana shu saylovdan keyin qandaydir o'zgarish bo'lishiga? O'zgarishlar bo'ladi. O'zgarishlar bo'lishini sababi hozirgi xalqni o'zini o'zingiz aytmoqchi siyosiy ongi ozgina bo'lsa ham oshdi. Ertaga xalqni o'zi o'sha bo'lgan deputatdan talab qila oladi. Yo'q, endi mana siz masalan hali siz bilmas ekansiz o'zingizdagi sizning o'rningizga o'tgan nomzodlarni qanday va'dalar borligini, oddiy xalqdan qanday kutish mumkin bu narsani? Yo'q, endi ular ham surishtirmagan bo'ladi. Mahallalarga boryapti, uchrashuvlar qilishyaptikan. Va'dalar berishyapti. Endi men bugun ham tomosha qilib o'qib turganimda ikkita ayol suhbatlashyapti. Men bunga ovoz beraman deydi, bunisi bunga ovoz beraman. Bir-biri bilan bahslashyapti. Oldin bunaqa bahslar ham bo'lmagan. Bitta pasportni olib otasi yo onasi pasportni olib oiladagi hammasiga ovoz berib tashlab kelavergan. Hozir men o'zim istab qolardim yo bemalol aytishim mumkinki, har bir fuqaro o'zi ovoz bersa, o'zi tanlasa. Ertaga o'sha ijtimoiy tarmoqda ham ko'p yozganimda o'sha bo'lgan deputat, o'zi tanlagan deputatni yoniga qo'rqmay borib, men seni uzr, endi sensirayman, men seni saylaganman, mana shunday muammolarim bor, shuni hal qilib bergin deb qo'rqmay ayta olsa, mana shunday deputatlar bo'lishini xohlardim. Siz saylovda qatnashasizmi, ovoz berasizmi? Men albatta ovoz beraman. Buning uchun endi bir necha kun qoldi, nomzodlarni o'rganib chiqishingiz kerak. Kecha xuddi shunga hazil post yozdim. Uyga borsam, ishdan sovuq, qornim och borsam, ayolim, men palonchiga ovoz beraman. Ha, nimaga ekansam, shunaqa bo'lar ekan,
gaz bo'larkan, u bo'larkan, bu bo'larkan dedi. Men dedim seni gapingga kiraman endi shu safar deb hazil hazil qilib yozdik-ku. Haqiqatan ham shunday bo'ldi. Endi qani ko'ramiz. Lekin men albatta qatnashish niyatim bor. O'zim qatnashib, o'zim fikrim bo'yicha o'sha bo'lishi mumkin, katta ehtimol bilan bo'lishi mumkin bo'lgan deputatga ovoz beraman. Ertaga qo'rqmasam men unga gapira olaman ijtimoiy tarmoq orqali. Chunki ovozni olgansan-da. Mana shu yo'limiz unaqa, yo mahallamiz bunaqa, shunaqa muammolar odamlarniki bor. Bali norasmiy yordamchisi bo'laman, xudo xolasi. Rahmat, Dima. Sog' bo'ling. Rahmat, sog' bo'linglar.